Assalomu alaykum hurmatli foydalanuvchilar. Ushbu video yo'riqnomada muslimat.uz qoshida ochilgan forum.muslimat.uz saytidan ro'yxatdan o'tish haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Ro'yxatdan o'tish. Buning uchun forum.muslimat.uz saytiga kirib, saytning yuqori qismidagi ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz. Keyingi sahifada foydalanish qoidalari bilan tanishib chiqasiz. Talab va shartlarga rozi bo'lsangiz, men ushbu qoidalarga roziman tugmasini bosasiz. Keyingi sahifada quyidagi formani to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni foydalanuvchining ismi katakchasiga o'z ismingiz yoki nick nomingizni yozishingiz kerak. Email manzil katakchasiga email manzilingizni yozasiz. Kalit so'zi, ya'ni parol. Ushbu katakchaga shaxsiy parolingizni kiritishingiz kerak. Kalit so'zini takrorlang. Ushbu katakchaga parolingizni qayta kiritishingiz lozim. Tillar va mintaqa vaqti. Buni foydalanuvchi o'z mintaqasiga moslab olishi mumkin. Keyingi bosqich. Ro'yxatdan o'tishni tasdiqlash. Ya'ni Qur'oni Karimda nechta sura bor? Javobni son bilan kiriting. Ushbu katakchaga Qur'oni Karimdagi suralar sonini raqam bilan kiritishingiz kerak bo'ladi. Umid qilamizki, ushbu forumga tashrif buyuruvchilar ushbu savolning javobini aniq bilishadi. Javobni kiritib bo'lganingizdan so'ng, jo'natmoq tugmasini bosasiz. Keyingi sahifada siz ro'yxatdan o'tganligingiz haqida xabar chiqadi. Bu paytda email pochtangizga ham siz ro'yxatdan o'tganligingiz haqida xabar boradi. Profilingiz 12 soat ichida faollashtiriladi. Profilingiz faollashtirilganida email pochtangizga administrator tomonidan profilingiz faollashtirilganligi haqida qayta xabar jo'natiladi. Shundan so'ng siz forum.muslimat.uz saytiga kirib, login parolingizni terib foydalanishingiz mumkin.